Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvi yana efirda. Hozir bugungi ko'rsatuvimizning qisqacha anonsi bilan tanish bo'ling. Noqonuniy ish keltirar tashvish. Ko'chat ek, daraxt o'tqaz. Ovsinlarning uy-joy nizosi qanday yechim topdi? Probatsiya nazoratidagi shaxslar ozod etildi. Jahongir, bilasizmi? Har qanday muammoingizni hal qilib beraman. Mushkulingizni oson qilaman, buning evaziga pul berishingiz zarur deydigan kimsalar yanglishishadi. Albatta, Umida opa, har qanday qing'ir ish uchun qonun oldida javob berishga to'g'ri keladi. Hozir namoyish etmoqchi bo'lgan lavhamiz shu mavzuda. Jinoyatlar baribir fosh bo'ladi. Samarqandda firibgarlik va poraxo'rlik bilan bog'liq jinoyat sodir etgan shaxslar ushlandi. Fuqaro Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, qizini AQShga yuborish uchun uning familiyasi va sharafini o'zgartirmoqchi bo'lganligini, o'ziga oldindan tanish bo'lgan ayol mazkur masalani hal qilishda hamkasbi bilan birgalikda yordam berishini va buning evaziga 1000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni talab qilayotganligini ma'lum qilib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan, joriy yilning 10-mart kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqarolar ariza muallifidan 1000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ko'klam kirib kelishi bilan dala yumushlari avj oladi. Jahongir, siz ham farzandingiz bilan birgalikda daraxt ekish, gul o'tqazish ishlarini olib boryapsiz, to'g'rimi? Albatta, Umida opa. Respublikamizning barcha hududlarida bo'lgani kabi, Samarqand viloyatida ham ichki ishlar organlari tomonidan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida turli xil ko'kalamzorlashtirish ishlari, ko'chat ekish ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Xususan o'zimiz ham bu ishlarga bosh qo'shmoqdamiz. Hududlarni obodonlashtirishni uyushqoqlik bilan o'tkazish xalqni yakdillikka, birdamlikka, mehr-oqibatni yanada mustahkamlashga chorlaydi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda tizimda xizmat olib borayotgan xodimlar yashil makon umummilliy loyihasi doirasida turli daraxt ko'chatlar o'tkazish ishlariga alohida e'tibor qaratishmoqda. Shu maqsadda tashkil etilgan tadbir Samarqand shahar 3-sektori tomonidan Xishraf qo'rg'onida olib borildi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ichki ishlar xodimlari tomonidan 1000dan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Ko'kalamzorlashtirish doirasida amalga oshirilgan tadbirlarga barcha birdek o'z hissalarini qo'shmoqda. Ko'ngli obod xalqining amali izgu olib borayotgan ishlari xayrli bo'ladi. Bu kabi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari barcha maskanlarda davom etmoqda. Viloyat 3-sektor rahbari polkovnik Rahmat Mamatovning navbatdagi fuqarolar bilan qabuli Samarqand shahar Cho'ponota mahallasida o'tkazildi. Unda 30 ga yaqin fuqarolar o'zlarining qiynab kelayotgan turli murojaatlari bilan boshqarma boshlig'iga yuzlanishdi. Sayyor qabul tafsilotlari hozirgi lavhamizda.
tashqi qarz bor Ko'p yillar yig'ilib qolgan muammolar vaqtida yechilmagan, bartaraf qilinmagan, yechilishi mumkin bo'lgan narsalarga ham o'sha mutasaddi rahbarlar tomonidan bir ijobiy yondashilmagan. Bolalar puli. Bolalar puli? Ha, ijtimoiy ta'minot. 4 marta qaytyapti. 4 marta qaytyapti. Nima sababini tushuntirib ber, chunki kriteriyalari bor-da. İkinci etajım bu şeyde yana iş önünü yana köpaytırmakçıma. Bu kişi pikarını size kaçmakçılar. Hakim yordam sizinle limitler kemege. Az bu kişi bile mahalle ve merkezge bağırıp başka mahallen ve sürsün olup hakim yordam size taşıp 300 milyon soru yaptı. Kim akıllısınız? Mahalle ve merkez bugün bağırıyoruz. Çalım iki uygunlarımız programımızda kıynel yaptınız da oğlum. İki işler tizimine kredgen vaktimizde davlatimni qaysi sarhadi bo'lishdan qat'i nazar, qaysi hududi bo'lishdan qat'i nazar prezidentimga, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman deb aytamizda. Biz qayerga qo'ysa o'sha yerga ishlaymiz. Bizning vazifamiz shunday bor, shuning uchun ham oylik maosh olamizda. Mayli, olib ko'rib chiqing. Sal yaqinroqqa kelsangiz. İkiminci yıldan beri Özbekistan Respublikası'da yaşayamam. Ben karib 23 yıl oldu. Ben Tojikiston Respublikası'da doğuluyum ben. Bağırıp kilişle mamma bugün anca yakı yugur, yakı yugur. Dokümentler anca çözülerdi. Bu narsani olish uchun anca vaqt ketmedi deyarli. Mavzudan uzoqlashmaymiz Jahongir. Xabaringiz bor, sayyor qabulda bildirilayotgan aksariyat murojaatlar joyiga borib o'rganilib, ular ijobiy yechim topyapti. Albatta, joyiga borib mutasaddilar bilan holatni o'z ko'zi bilan ko'rib, tahlil qilgan holda muammoga yechim topishda, albatta, yakuni adolat bilan qaror topadi. Sayyor qabulga kelgan fuqaroning ovsini bilan nizoli holati ham joyiga borib o'rganilib, kim haq, kim nohaq ekanligi oydinlashdi. Pastarg'om tumanining Oqoltin mahallasida yashovchi Mavjuda Usmonova viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari polkovnik Rahmat Mamatovning Samarqand shahar Cho'ponota mahallasida aholi bilan o'tkazgan sayyor qabuliga kelib, tumanning Oqoltin mahallasida joylashgan uy-joyga egalik huquqini belgilovchi Pastarg'om tuman hokimining 2012-yildagi qarorini taqdim qilib, ushbu qaror asosida uy-joyni turmush o'rtog'ining nomiga rasmiylashtirishda amaliy yordam so'ragan. Boshqarma boshlig'i masalani joyiga borib o'rganish yuzasidan mas'ullarga topshiriq berdi. Asli egasi bor. Bor egasi. Ha, u qo'lida turibdi qaror. Uning qarori turibdi qo'lida. Bu kishiga kim qaror chiqardi? Ular qo'lidagi qaror bo'yicha 2012-yilda menga hokimiyat bergan deyaptilar, lekin tekshiryapmiz, u bu raqamdagi qaror hokimiyat tomonidan chiqarilmagan. U yer, u uy qaynakayizniki. Haqiqiy deb topilmagan qaror qonuniy to'xtamga kelingan. Olasan, bugun sizlar ham borasizlar. Mahalladagilarni yig'asizlar. Mahallaga muhokama qilish kerak bu borib. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'ullari, tuman hokimligi, mahalla raisi, kadastr bo'limi va boshqa mutasaddilar nizoli xonadonda bo'lib, barchasiga oydinlik kiritildi. Qiziq tomoni ovsinining turmush o'rtog'i nomida xuddi shu uy-joyga egalik huquqini belgilovchi 2014-yilda chiqarilgan 131-sonli qaror mavjud. Holatga aniqlik kiritish hamda kimning qarori haqiqiy, kimniki soxtaligini aniqlash, ushbu holatlarda jinoyat alomatlari bor yoki yo'qligini tekshirish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan o'rganish ishlari olib borildi. O'sha kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish jarayonida Oqoltin mahallasidagi o'sha uy-joyga tegishli hujjatlarni o'rganish, chuqurroq o'rganish jarayonida ushbu Usmonov mavjudotga murojaatida ko'rsatgan uy-joy aslida qayin akasi Xatanov Tolibakaga 2014-yilda tuman hokimligi egalik qaroriga asosan egalik huquqi tasdiqlanib, kadastr hujjatlari rasmiylashtirilib, davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi aniqlangan. Ukam o'zi kelsin, Xatanov Anvar kelsin va unga men qilib beraman. O'sha hujjatni o'zim nomiga qilib beraman. Lekin kelinimga qilib bermayman degan gaplarni aytgan. Uni ovsini ham shu narsani tasdiqlab beryapti.
Ovsini va qaynakasi ham uyni ularga rasmiylashtirib berishga qarshi emas. Faqat ayni damda Rossiya Federatsiyasida bo'lgan murojaatchining turmush o'rtog'i kelsa, uning nomiga o'tkazishlarini bildirishdi. Qaysiga keldi, mana ukasiga qur yasha dedi, ukasi qurdi yashadi. Shundan keyin ukasiga chiqam degan yo'q, kiram degani yo'q. Endi shu xullas otiga olmoqchi, lekin bu aytayapti, bera olmayman. Qachon ukam keladi? Yo'q, o'ziga yo'q, o'g'liga oladi, mana o'laversin. Murojaatchining turmush o'rtog'i bilan masofaviy qo'ng'iroqlashilganda, u shu yilning sentyabr oyida O'zbekistonga kelishini aytdi. Biz kadastrdan, hokimiyatdan va boshqa tashkilotlardan tekshirdik. Hech qayerda ro'yxatdan o'tmagan bu qaror. Sizni qaytib kelish imkoniyatingiz bormi? Men sentyabrda boraman. Bo'ldi, sentyabr oyida kelasiz. Bizga kelasiz, shu yerda qonuniy ko'rib chiqamiz, bo'ptimi? Bo'pti. Xo'p, sog' bo'ling. Fuqaro Mavjuda Usmonova qarordan norozi bo'lib yo'llagan murojaati bo'yicha Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi rahbarlari va mas'ullari voqea joyini to'liq o'rganib chiqib, murojaatchiga uy-joy va yer maydoniga egalik huquqini tiklash bo'yicha amaldagi qonun talablariga asosan fuqarolik sudiga murojaat qilishi tushuntirildi. Nima bo'lganda ham bir qarich yer sabab ovsinlar o'rtasidagi nizo aka-uka va qarindoshlar orasiga adovat solmasin. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ayni damda bizda e'lon vaqti. Diqqat qidiruv. 1987-yil Samarqand shahrida tug'ilgan Samarqand shahar Abu Bakr Roziy ko'chasi 25-uy 59-xonadonda yashovchi Husayinov Dilshod Musinovich qidirilmoqda. Dilshod Husayinov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A, B bandlarida ko'rsatilgan og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatni sodir etib, huquqni muhofaza qiluvchi organlardan yashirinib yurganligi sababli unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Ushbu shaxs haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lgan yoki ko'rgan, bilgan fuqarolar bo'lsa, 66 kodi bilan 233-00-03, 94 kodi bilan 474-40-00 yoki 102 raqamiga qo'ng'iroq qilishlarini so'raymiz. Probatsiya nazorati ostidagi shaxslar ushbu davrda o'zlarini yaxshi xulq-atvorli tutsalar, ishonchni oqlasalar, ular muddatidan ilgari jazodan shartli ravishda ozod etiladi. Xuddi shunday shartli ravishda ozod etilganlar bilan bog'liq holat Nurobod tumanida o'tkazilgan sayyor sud majlisida ko'rib chiqildi. Bugun sud tomonidan tayinlangan jazolarni o'tash davrida berilgan imkoniyatdan to'g'ri xulosa chiqarganlar jazolarini to'liq o'tamay turib, muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etilmoqda. Nurobod tumanida o'tkazilgan sud jarayonida ham jazoni o'tash davrida o'ziga to'g'ri xulosa chiqargan 2 nafar probatsiya nazoratidagi shaxslar o'talmay qolgan jazolaridan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Afsuski, sud muhokamasida jazo o'tashdan bo'yin tovlab kelgan bir nafar shaxsning ishi ham ko'rib chiqildi va uning jazosi ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan almashtirildi. Xalqimizda jinoyatga jazo muqarrar deb bejizga aytilmagan Nurobod tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya bo'linmasi xodimlari tomonidan probatsiya nazoratidagi shaxslarga jazo o'tash tartib qoidalari yana bir bor tushuntirildi. Navruz yasharish, yangilanish ayyomi. Navruz barcha joylarda keng miqyosda uyushqoqlik bilan o'tkazilmoqda. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tasarrufidagi Sumbula maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bolajonlar uchun Navruz shukuhi aks etgan bayram tadbirlari tashkil etildi. Bayram tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Yasharish va yangilanish ayyomi Navruz bayrami yurtimizga olam-olam quvonch olib kelmoqda. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi muassisligidagi Sumbula maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari ham go'zallik va nafosat bayramiga ko'ngillarida ezgu niyatlari va samimiy istaklari bilan peshvoz chiqmoqda. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari polkovnik Faxriddin Rahmatov Navruz bayrami bilan kichkintoylarni samimiy tabriklash uchun ushbu maskanda bo'ldi. Sumbula maktabgacha ta'lim tashkilotida Navruz ayyomiga bag'ishlab milliy tansiq taomimiz sumalak tayyorlandi. Shundan so'ng bolajonlar ko'klamni, bahorni olqishlovchi she'rlar aytib, ajoyib tilaklarni izhor etdi. Ular tomonidan yallayu laparlar, qo'y qo'shiq va raqslar ijro etildi. Ushbu bayram kichkintoylar xotirasida uzoq vaqt saqlanib qoladi. Yasharish va yangilanish ayyomi yurtimiz bo'ylab qalblarni quvonchga to'ldirib davom etmoqda. Singan gulning shoxida turmog'ining iloji yo'q bo'lganidek
Yaralangan qalbning ham jarohati og'ir bo'ladi. Siz qalb yaralovchisi emas, balki qalblarga darmon bo'luvchi bo'ling. Tushkunlikka tushyapsizmi? O'kinmang. Mahzunlik yurak xastaligiga sabab bo'ladi. Atrofga razm soling. Sizni sevguvchilar, qadrlaguvchilar bisyor. Hamisha sevimlilar safida bo'ling deya xayrlashamiz. Siz Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlanib, efirga uzatilgan osoyishtalik yurida ko'rsatuvning navbatdagi sonini tomosha qildingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Omon bo'ling.